Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz hamda qadrli yurtdoshlarimiz muxbir qiz kanaliga xush kelibsizlar sizlarga muxbir qiz bugun kunning eng so'nggi xabarlarini tanishtirib o'tadi demak bugungi xabarimiz prezidentimiz shavkat mirziyoyev muftiy usmonxon alimovning oila a'zolariga hamdardlik bildirganliklari haqida va mana shu xabarimizni to'liq tafsilotlari bilan tanishtirib o'taman prezidentimiz shavkat mirziyoyev muftiy usmonxon alimovning oila a'zolariga hamdardlik bildirdilar o'zbekiston musulmonlar idorasi raisi muftiy usmonxon alimov 71 yoshlarda vafot etdilar prezidentimiz shavkat mirziyoyev ta'ziyali xonadonga tashrif buyurib marhumning farzandlari va yaqinlariga hamdardlik bildirdilar usmonxon alimov 1950 yil 1 yanvarda samarqand viloyatida ishtixon işte tumanida tug'ilganlar buxoro shahrida mir arab madrasasida toshkent islom institutida de marokash davlatining Karayayn universitetida tahsil olib islom dini asoslari arab va fors tillarini chuqur o'rganganlar u kishi bir ming to'qqiz yuz saksoninchi ikki ming oltinchi yillarda samarqand viloyati payariq tumanida imom buxoriy masjidida imom noib imom hatib vazifalarida ishlaganlar ikki minginchi ikki ming oltinchi yillarda samarqand viloyati bosh imom hatibi bo'lganlar usmonxon alimov ikki ming oltinchi yildan buyon o'zbekiston musulmonlar idorasi raisi muftiy sifatida faoliyat yuritib kelayotgan edilar davlat rahbarining tashrifi hamdardlik so'zlari og'ir judolik uchragan ko'ngillarni taskin bo'lgan bo'lsa ajab emas marhumning haqqiga duolar qilindi deyiladi xabarlarda ha azizlar albatta kanalimiz nomidan hamda yurtdoshlarimiz nomidan men ham ushbu oilaga o'z ta'ziyamni bildiraman albatta joylari jannatdan bo'lsin Hazizlar sizlar bilan qisqa fursatlar ichida muxbir qiz bo'ldi muxbir qiz doim harakatda agar kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang hamda lavhalarim yoqayotgan bo'lsa layk bosishni ham unutmaysizlar degan umidda xayrlashamiz sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling albatta biz yaxshi kunlarda ko'rishamiz inshaalloh